Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hozir bilan korrelyatsiya xatosi haqida gaplashamiz. Men bitta anekdot esim kelib qoldi bugun shu haqida o'ylab o'tirganimda. Bitta bola, men sizlarga tushunarliroq bo'lish uchun, bitta bola dadasini oldiga kelibdi-da, dada, yaxshi xabar bor debdi. Men uchun yaxshi, siz uchun yomon debdi. Nima desa, xabarlardan ko'rsatdi, aroqqa narxi oshib qopti. Desa dadasi, yo'q ey debdi. Endi siz kamroq ichasizmi? Dada desa, san kamroq ovqat yeysan debdi. Ya'ni odam baribir o'zini liniyasini gnut qilishga harakat qiladi. O'zinikini gnut qilishga harakat qiladi. O'sha nima qilgan bo'lsak ilgari, qanaqa fikrlagan bo'lsak ilgari, o'sha liniya bilan yurishga harakat qilamiz. O'zasini olganda sabab natijaviy ketma-ketlik bilan korrelyatsiyani, oddiy narsani farqiga boruvchi insonni deyarli juda kam xullas qaram. Hozir men shu farqini tushuntirib qo'yaman. Keyinchalik adashmasligingiz uchun. Qarab turinglar. Demak, sabab natijaga ketma-ketlik nima? Misol uchun. Sabab natijaga ketma-ketlik. Aytaylik, men ertalab soqolimni oldim. Men soqolim bor edi, ertalab men soqolim olingan, qatkadir ketyapman. Meni soqolim olinganini bu natija, ya'ni buni sababi bor. To'g'ri, men u soqolimni olganman ertalab. Qatkadir borishim kerak bo'lgan majlisga yoki yana boshqa narsaga, yoki aytaylik mani mushaklarim o'sishni boshladi yo men ozishni boshladim, man shu mushaklarim o'zgarib o'sishini hisobi, ya'ni bu natijasi, bu mani zalga chiqishim, ya'ni zalga chiqishim mushugim o'sishining sababi. Sabab natijaviy ketma ketlikli buni, bu bunga ta'sir qiladi. Korrelyatsiya umuman boshqa narsa. Man nimaga xayolim kelib qoldi, juda ham bir ajoyib voqea bo'ldi. Qarachi, statistika bo'libdi. Qatta bo'lgani men aytolmayman. 8000 kishi xullas qaro vaksina olgan ekan, bittasi insultdan o'libdi. Adashmasam bir hafta ichida. Keyin odamlar o'sha haligi vaksinaga sabab natijaga ketma-ketlik sifatida qarashganda, ya'ni любой boshqa narsa ham bo'lishi mumkin. Просто bugun xayolim kelgan misol shu bo'ldi. Endi birinchidan bu odamning yoshi 76 da ekan. Insultdan vafot etgan odamning yoshi. В принципе, может быть, buni olmaganda ham, ya'ni vafot etishi mumkin. Endi bu narsani ham aniq bilmayman. Keyin men so'radim, to'xtagin dedim. Aka ertalab choy ichganmidilar dedim. Choy ichganmidilar desam, choy ichganlar shekilli. Demak, choydan o'libdi dedim. Bu narsa uchun korrelyatsiya ko'ryapsizlarmi? Ya'ni sabab natijaga ketma-ketlik emas. Yaxshilab tushunib olinglar. Agar ahmoq xorozni har kun kuzatsa, xoroz qichqirgandan keyin quyosh chiqadi. Xoroz qichqirgandan keyin quyosh chiqadi. 10 marta buni ko'rgandik. Ha, demak xoroz quyoshni chiqarar ekan deydi. Bir-biriga umuman bog'liq narsa emas bular. Просто bir vaqtda bo'ladi ular. Tushunyapsizlarmi? Vibrkani kattaroq olish o'rganish kerak. Ya'ni men har kuni kimdir ertalab choy ichib, keyin o'lib qoladi. Mana har kuni O'zbekistonda bu degani choy ichish zarar degani emas. Bu korrelyatsiya sizlar sabab natijaga ketma-ketlikka aylantira olmaysizlar hech qachon. Lekin shu narsani qiladigan insonlar juda ham ko'p. Shu o'zining liniyasini gnut qilsa-da ertalab. Misol uchun odamlar har kun har xil narsalarni deb o'yladi. Mana kitob o'qib turib, obeddan keyin vafot etib qolgan insonlar nechta. Misol uchun agar ikkita shunaqa narsani ko'rsangiz, sizning xayolingizga fikr kelishi mumkin. Ta kitob o'qishdan keyin odamlar o'lar ekan deyish mumkin. Ahmoqligini, bu ya'ni bu fikr ahmoqona fikrligini bilib turibsiz. Sababi shuna yuzaga chiqqan. Mana bunaqa meditsinaga tegishli narsalarda va sog'liqqa tegishli narsalarda aynan shu sabab natijaga ketma-ketlik bilan korrelyatsiyani adashtirish juda ham ko'p bo'ladi. Shunga aldanib qolmanglar, yaqin masalalar, ya'ni bir-biriga o'xshash, to'g'rimi? Shuning uchun любой narsani ko'rganinglarda, bilganinglarda birinchi masalaga beradigan tavsiyam, boshqa nuqtai nazar ham bir qarashga o'rganinglar. Bo'ladigan masalaga keyin savol beringlar o'zingizga o'zingiz. Bu sabab natijaga ketma-ketlikmi yoki bu korrelyatsiyami? Ya'ni birdaniga bo'lgan, bir-birining orqasidan birdaniga bo'lgan turli xil hodisalarmi? Shunga e'tibor bermasangiz, har ikkinchi holatda adashasiz hayotingizda. Adashasiz emas, aldanasiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, meni rivojlantiringlar.